Ya Bobur, adres so'rovding, adresni ko'rsataman hozir. Mana. Mana yaqinlashtirib o'qib olasan. Bo'pmi? Yaqinlashtirib turib o'qib olgin. Mana kimda kimga shunaqa dachalar zarur bo'lsa, faqat qarindoshlar uchun bor. Faqat qarindoshlar uchun. Hurmatli qarindoshlar, kimga kimga mana bunaqa dacha zarur bo'lsa, telefon qilinglar. Bir kun oldin yo 2 kun oldin zakaz qilish kerak ekan. Mana bunaqa dacha mana. Boyqatli mana o'tiribdilar kresloda. Boyqatli uyqusi keldimi? Voy. Mana bu bizni xonamiz mana. Orqamizda bizni xona. Boy.